Dada, mashinangizni sotsa nechi pulga ketadi? Ha, 30 ming dollarga ketadi, o'g'lim. Bir urib 3000ga ham ketmaydigan qilib qo'ydi. Har zarar ko'rganda sen mani xonavayron qilasan bir. Evet, kedavra. E, o'la qo'rqitib ne? Dada, jo'jalarga suv beraman deb benzin berib qo'yibman. Xudo chiqib tinchlik bo'lsin-da. O'z zarar ko'rganda jo'jalarga nima bo'ldi keyin? Dada, jo'jalaringiz benzin ichgandan keyin qilsa anomal issiqda reaksiyaga kirishib, olov purkayapti. Drakon bo'lib qoldi jo'jalaringiz. Bu zarar ko'rganda jonimdan jag' to'ydirdi. O'zizga qo'ysa nechi pul ketarkin a? Kattalardan hech kim yo'q degan, MIBdan kelish shekilli. Kim bor, qarab boringlar. Dada, gazdan kelishibdi. Keling, keling. Yaxshimisiz? Dada, meni to'kurdi. Ha, zarar ko'rgandan yana nimani boshlading? Yangi olgan elektromobilingizni transformatorni zaryad qilaman degandim. Transformator puf, portlab ketdi. Elektromobilingiz ham bang portlab ketdi. Keyin hali urushtirib yurgan dakan xo'razingiz bor-u, uni ham to'kurdi. Jonimga chekib ketding sen zarar ko'rganda. Yo'qol. Dada, mashinangizni sotsa nechi pulga ketadi? Ha, 30 ming dollarga ketadi, o'g'lim. Bir urib 3000ga ham ketmaydigan qilib qo'ydi. Har zarar ko'rganda sen mani xonavayron qilasan bir. Evet, kedavra. E, o'la qo'rqitib ne? Dada, jo'jalarga suv beraman deb benzin berib qo'yibman. Xudo chiqib tinchlik bo'lsin-da. O'z zarar ko'rganda jo'jalarga nima bo'ldi keyin? Dada, jo'jalaringiz benzin ichgandan keyin qilsa anomal issiqda reaksiyaga kirishib, olov purkayapti. Drakon bo'lib qoldi jo'jalaringiz. Bu zarar ko'rganda jonimdan jag' to'ydirdi. O'zizga qo'ysa nechi pul ketarkin a? Kattalardan hech kim yo'q degan, MIBdan kelish shekilli. Kim bor, qarab boringlar. Dada, gazdan kelishibdi. Keling, keling. Yaxshimisiz? Dada, meni to'kurdi. Ha, zarar ko'rgandan yana nimani boshlading? Yangi olgan elektromobilingizni transformatorni zaryad qilaman degandim. Transformator puf, portlab ketdi. Elektromobilingiz ham bang portlab ketdi. Keyin hali urushtirib yurgan dakan xo'razingiz bor-u, uni ham to'kurdi. Jonimga chekib ketding sen zarar ko'rganda. Yo'qol.